Yaxshimisizlar? Akam, ahvollari yaxshimi? Holati bo'yicha hozir stabil holatda, birinchi yordam ko'rsatdik. Jarohatni ko'rganimizda ichki a'zolarga shikast yetmagan. 3-4 kun ichida nazoratimizda bo'ladi va javob beramiz. Rahmat sizga, doktor. Nima qara, nima qilyapti? Shu chupqalimi cho'ta? Yerkovlov. O, menga qaravor. Ani narkomanni kim kirg'izdi? Sallaga kirg'izmalaring deydi. Yedi ichadi, pulini bermay ketadi. Olib chiqib tashlalaring ko'chaga. Ey, qo'yvor. Ol qo'lingni. Qo'yvorlaring. Hali ko'rsatib qo'yaman sanlarga. Tez, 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 давай. Tez, tez, tez. O'chirma, yur. Voy, kimsizlar? Qo'yvoringlar. To'xtang, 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 hurmatli fuqaro. Siz giyohvand moddalarni saqlashda gumon qilinasiz. Bu meniki emas. Siz bilan idorada gaplashamiz.